Assalomu alaykum. Xabaringiz bor, bundan 4 oy oldin xalqimizga Yuksalish liderlar akademiyasi nomli loyihani taqdim qilgandik. Hozirgi kunga kelib, butun O'zbekiston bo'ylab filiallarini ochishda davom etyapmiz. 16 ta filial ochdik. Inshaalloh yaqinda Amerika Qo'shma Shtatlari va Yaponiyada ham filial ochish arafasidamiz. Hozir aytmoqchi bo'lgan narsam bu haqda emas. Boshlang'ich 2 oyda juda ham katta qiyinchiliklarga duch keldik. Moliyaviy hisob-kitoblar bo'yicha, kengayish bo'yicha, o'quv markazlarini, umumiy filiallarni tizimli boshqarish bo'yicha haqiqatda qiynaldik. Va nihoyat bizning jonimizga oro kirgan platforma keldi. Buni oti ModMe deb nomlanadi. Qadirdon do'stimiz Jahongir Po'latov va uning jamoasi tomonidan taqdim qilingan ModMe platformasini ishlatgandan keyin alhamdulillah ishlarimiz ancha oson ko'rishdi. O'shaning uchun hozirgi murojaatim orqali kimda agar o'quv markaz bo'lsa yoki tanishlaringizda o'quv markaz bo'lsa, ushbu platformani xolis yetkazib qo'ymoqchi bo'ldim. Foydalaning. O'sha dinozavr paytlaridan qolib ketgan qog'ozda olib boriladigan yozuv-chizuv, hisob-kitob yoki dars jadvallarini tuzish degan narsadan zamonaviyroq usulga ko'chishingizni taklif qilaman. Barchangizga omad tilagan holda. Assalomu alaykum.